O'zingizga komfort beradigan любой narsani qilishingiz kerak. Faqatgina komfort bermaydigan zonadan chiqib, nima deganim? Tushuntiraman. Agar siz birinchi marta zalga borsangiz, o'zingizni boshqa sportsmenlardan kuchsizroq his qilasiz, lekin u yerda siz o'sasiz. Aniq 100%. Agar siz bibliotekaga borsangiz, boshqa o'qiyotgan insonlarni ko'rsangiz, ulardan bilimimiz kam deb his qilasiz. Bu narsani his qilasiz, lekin bilasiz, u yoqda ilmingiz ko'tariladi. Ya'ni siz o'zingizga noqulaylikni his qilyapsizmi? Demak, u yerda o'sasiz. Siz o'zingizga yoqmaydigan joydamisiz? O'sasiz. Tan olish kerak. Tan olish kerak. İstaysizmi, istamaysizmi, urug' yerdan chiqqancha, o'sha bambuk deyiladi-ku, bambuk yerdan unib chiqadi-ku, 5 yil vaqt ketadi. O'sha urug'ini yorib, yerning ichidan chiqishigacha. Lekin chiqqandan keyin 90 kunda necha metrlab o'sib ketadi. Shunaqa. U narsani sabr kerak. Bu narsaga tushunish kerak. Komfort zonadan chiqish degani shu.